assalomu alaykum aziz o'quvchilar ingliz tili grammatikasi darslarimizni davom qilamiz demak e, bugungi darslarimiz tudu e, yordamchi fe'llari haqida bo'ladi demak tudu fe'li haqida u demak e, qayerda qo'llanilishi qanday holatlarda demak barcha e, jarayonlarni demak ko'rib chiqamiz tudu fe'li ish harakat bajarilishiga nisbatan qo'llanilib uning gapdagi asosiy vazifasi demak mustaqil fe'llarni bo'lishsiz va so'roq shakllarga aylantirishdan iborat bo'ladi mustaqil fe'llar o'z mustaqil ma'nosiga ega bo'lgan va gapda biror bir ish harakat bajarilishini ko'rsatuvchi fe'llar hisoblanadi demak bu uning gapdagi vazifasi bu tuduning asosiy vazifasi demak mustaqil fe'llarni bo'lishsiz v so'roq shakllariga aylantirish hisoblanadi buni demak o'z yakka holda demak ma'noga ega bo'lmaydi demak mustaqil fe'llar mustaqil fe'llarimiz esa o'z mustaqil ma'nosiga ega bo'lgan va gapda biror bir ish harakat bajarilishini ko'rsatuvchi fe'llar hisoblanadi uning asosiy kamchiligi gapda bo'lishsiz va so'roq shakllarini o'zi yasay olmaydi demak mustaqil fe'llar qatnashgan so'zlarda demak ularni bo'lishsiz va so'roq shakllarini yasashimiz uchun albatta yordamchi fe'llar bizga kerak bo'ladi hozirgi noniq zamonda uchinchi shaxs birlikda barcha mustaqil fe'llarga e, demak es va es shaxs e, qo'shimchalari qo'shiladi hozirgi e, noaniq zamonda tudu fe'lining ikkita shakli bor du Do va da bu hozirgi e, noaniq zamon mana bu e, demak mana bunga e'tibor berishlaringiz bu kerak hozirgi noaniq zamonda tudu fe'lining demak ikkita shakllari bor Do, does Do qachon ishlatiladi Do, we, i we you they demak mana shu olmashlar bilan Do ishlatiladi does he she, it ya'ni uchinchi shaxs birlikda demak bu ə, does qo'llaniladi for example, misol uchun run, yugurmoq to go bormoq to teach o'qitmoq to finish tugatmoq mana bu so'zlarga demak e, misol ko'rib chiqamiz i ran every morning men har kuni ertalab yuguraman mana he runs every morning e, demak u e, har kuni ertalab yuguradi you teach children he teachs children mana e, demak yes qo'shimchalari qo'shish orqali ko'plik holatlari e, nima uchinchi shaxs ya'ni mana bu he she itda qo'llanilishi qo'l e, mana she she, he, she bolyat. They go to school. We finish to work at six o'clock. At six, uh, John goes. mana uh, finish, teach, runs. Mala shu xolat lada demek. Xolat lada yeke. Yende. Bolishsiz uh, shakli. Yende uh, do, bu uh, demek. bu boyagi holatimizda demak mustaqil fe'llar o'zlari qo'llanildi endi bo'lishsiz shaklini ko'rib chiqamiz aynan shu so'zlarning demak qanday holatlarda yasaladi du Do va daz yordamchi fe'llariga notinkar yuklamasi qo'shiladi uchinchi shaxs birlik uchun daz not kabi bo'ladi va mustaqil fe'llarga qo'shilgan es va ies qo'shimchalari tushib qoladi mana shu joyiga bir verişimiz gerek boladı. Şimdi, mənim yeah. misalda görəm. I don't run every morning. Ben uh, her gün ertelab yugurmayı mən de yaptım. I don't. Do bilen, not. Yani, I run every morning. Baya yukarıda gördük. Mənə, I uh, run every morning degen misalını görgendik yukarıda. Demek bir de uh, teskari holatda i don't run ya'ni do bilan not qo'llanildi endi mana shu holatda uh, he doesn't uh, he doesn't run every morning endi uh, mana bu rans bo'lgandi boyagi holatimiz demak endi bu yerga kelgan payti rundagi qo'shilgan s qo'shimchasi mana bu mana bunga qo'shilgan mana bu joydagi s qo'shimchasi demak bu tushib qoldi endi uni demak mana bunga qo'shildi bu dos bo'lgan holatda qo'shildi does not he does not run every morning you don't do not do not teach children she does not teach mana es qo'shilgan demak mana shu es tushib qoldi mana bu joyda va bu es mana bu dosga keldi demak bo'lishsiz shakllari demak mustaqil fe'llar fe'llarda qatnashgan so'zlar tich bu, bu mustaqil fe'l demak mana shu dos bo'lishi shakli yasalgan payti albatta she doesn't holatida qo'llaniladi endi buni so'roq gaplar qanaqa bo'ladi do va dos yordamchi fe'llari egadan oldinga chiqadi va mana shu holatda demak so'roq shakli yasaladi do you run every morning siz har kuni ertalab yugurasizmi does he run every morning u har kuni ertalab yuguradimi do you teach children siz u e, bolalarni o'qitasizmi e, does she teach children u e, demak does mana demak mana shu do doeslarni demak egada oldinga chiqarish bilan demak so'roq shakli e, yasaladi